Assalomu alaykum. Men Sharif Vasibari, Dilshod qizi Elyurt Umidi jamg'armasi stipendianti. Hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington Davlat Universitetida xalqaro biznes va marketing yo'nalishi bo'yicha tahsil olmoqdaman. Ayni paytda Elyurt Umidi jamg'armasining bizga akademik qo'llab-quvvatlashdan tashqari, ushbu jamg'arma bizning hayotimizda, shaxsiy hayotimizda, o'smirlik davrimizda ajoyib xotiralar qolishida ham katta rol o'ynamoqda. Yaratilayotgan ushbu imkoniyatlar va yoshlarga berilayotgan ushbu qo'llab-quvvatlashlar uchun prezidentimizga alohida tashakkur bildirmoqchiman va shuningdek xalqimizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklamoqchiman. Kelayotgan yil barchamizga omadli hamda sermahsul kelsin va biz kabi stipendiatlar yanada ko'payaversin. Hurmat bilan Sharifova Sevara.